muqaddas dinimizda ma'naviy jinoyat uchun ham jazo va uning uchun javob berish muqarrarligi aytilgan. Kimnidir biz obro'sini to'ksak, muomala madaniyatini buzsak, tilimiz bilan xato qilsak, buning uchun javobgarlik muqarrar Allohning huzurida ham shu dunyoni o'zida. Hazrati Ali bir yahudiy bilan arzimagan bir ish ustida talashib qolib kelisha olmasdan Hazrati Umarning huzurlariga borishadi. Hazrati Umar avval yahudiydan bo'lgan voqeani so'raydi. Hazrati Aliga navbat kelganda nima bo'ldi ey Abul Hasan deb murojaat qildilar. Shu gapni gapirishlari bilan Hazrati Ali'ni birdaniga yuzlari qizarib g'azablari keldi. Buni payqagan Hazrati Umar, nima bo'ldi sizga? Hali gap boshlamasdan yuzingizda norozilik kayfiyatini ko'rinyapti deganlarida, siz musulmonlarni rahbari bo'la turib adolatni buzdingiz. Muomala odobiga rioya qilmadingiz. Bu odamga o'ziga tegishli munosabatda bo'ldingiz. To'g'ridan to'g'ri. Lekin menga kelganda menga yumshoqroq muomala qildingiz. Odatda falonchining otasi deyish sal erkalash ma'nosini berar ekan, ey Hasanning otasi, nima bo'ldi sizga deganlari bu kishiga xush kelmadi. Siz meni o'zingizga yaqinroq tortdingiz. Menga yumshoqroq muomala qildingiz. Bu bilan muomala odobini buzdingiz deb e'tiroz qilgan ekanlar. Musulmonlarchalik muomala odobiga, tiliga, millatidan, dinidan qat'iy nazar adolatni talab qilib yashagan yoki adolatni hayotida tatbiq etgan xalq bormi bu dunyoda? Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد الله تعالى قاف سورة 18 آيات دايتد وبرار سوزنا تلفز خلسا البت اونين الددا خاضر و ناظر بولغن بر كزتوچ يعني فرشتة باردور دب الله تعالى انساننا ايتكن سوزنا يازب بيتب الوچ فرشتة بارلغن بلدرمات. Azizlar, bizni har bir so'zimiz bitiladi. Hattoki biz qilgan amalimiz barobarida kishilarga qiladigan muomalamizga ham javob beramiz. Tilimizdan yaxshi so'z chiqdimi, yomon so'z chiqdimi? Insonlarni ko'nglini shod etadigan so'zni gapira oldikmi yoki odamlarni dilini vayron qildikmi? Mana bu narsalar albatta so'roqqa tutiladi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni Ka'batullohning ichiga kirdilar. Aytdilarki, ya Ka'ba, ma atayba rihak, ey Ka'ba, qanchalar hiding xushbo'y dedilar. Ka'batullohdan chiqdilar, Hajarul Asvadni borib o'pdilar va aytdilarki, va ya Hajar, va ma azama haqqak, ey tosh, sening haqqing qanchalar ulug' dedilar. Aytdilarki, vallohi, Allohga qasamki, lil muslim azama haqqan minkuma. Bir musulmonning haqqi ikkingizning haqqingizdan ustundadir. Inson qadri, inson hurmati Ka'baning hurmatidan baland. Xatoki boshqa bir hadisda Rasul akram alayhissalom innal mu'min akramu alallohi minal malaika. Mu'min Allohning huzurida maloikadan hurmatli, farishtadan izzatli. Masalan, ba'zi bir odamni farishtadek odam deymiz. Aslida biz farishtaga qiyos qilayotgan odam haqiqiy mu'min farishtadan da oliy daraja egasi. Insonning hurmati mana shu chog'lik. Shu darajada biz endi insonlarga bo'ladigan hurmatni biz nima bilan ko'rsatamiz? Avvalambor muomalamiz bilan, so'zimiz bilan. So'z bu ne'mat. Ne'mat bo'lganda ham Alloh tarafidan yagona insonga berilgan ne'mat. So'z bu rag'bat, so'z da'vat, so'z davlat. So'zi bilan, shirin zaboni bilan odamlarni o'ziga rag'bat qilgan odamlar bor.
odamlarni o'ziga muhabbatli qilgan odamlar bor. So'zi bilan, shirin muomlasi bilan mansab, maqom, davlat, obro' topganlar bor. So'z bu savlat, so'z bu hikmat, so'z bu himmat, so'z hurmat yoki izzat. So'z inson uchun zahmat yoki fazilat. So'z mehr yoki qahr. Biz so'z bilan mehrimizni ifoda etamiz. So'z bilan qahrimizni ham ifoda etamiz. Shunday ekan xalqimizda bir gap bor. Yaxshi so'z bilan ilon inidan chiqadi. Yomon so'z birla pichoq qinidan chiqadi. Shunday ekan azizlar, biz faqat yaxshi muomala qilishga, kishilarga qanday munosabatda bo'lmasin, shirin so'z aytishga buyurilganmiz. Bizning dinimiz faqat ezgulikka chorlagan, mu'min odamni mana shunday tarbiya qilgan din. Sa'di Sheroziy hazratlari aytadilar, shirin so'zli shilg'ay dushman postini, dag'al so'zli dushman qilg'ay do'stini. Shirin so'z bilan dushmanni terisini chilib olish mumkin. Gap bilan. Yomon so'z bilan do'stni dushmanga aylantirib ham qo'yish mumkin. Mo'min turli kishilar bilan go'zal tarzda yashashga intilgan odobli musulmon do'stga ham, dushmanga ham o'zini xor tutmaydi. Ularning g'aybatidan cho'chimaydi. Kibrdan yiroq bo'lgan holda ehtirom va vaqor ila muomala qiladi. Barcha ishlarida mo'tadil bo'lishga harakat qiladi. Bir taraf uchun og'ib ketmaydi. Mo'min jamoatchilik ichida atrofga alanglamaydi. O'tirganda tipirchilamaydi. Barmoqlarini bir-biriga kiritmaydi. Soqolini, uzugini, boshqa narsalarini kiyibini o'ynamaydi. Mo'min jamoa orasida tishini kavlamaydi. Barmoqlarini qirsillatmaydi. Odamlar ko'radigan holatda yerga tupurmaydi. Hadeb jamoa orasida tomoq qirmaydi. Ola odamlarning yuziga qarab esnamaydi. Mo'min sokinlik ila jamoaning ichida o'tiradi. Shoshilmasdan tartibli va aniq gapiradi. So'zlovchining gapiga diqqat bilan quloq soladi. Uning gapidan o'ta ajablanib ham ketmaydi. Yoki gapini takror qaytarishini ham so'ramaydi. Mo'min bema'ni gaplarni gapirmaydi. O'zining bolasi, xodimini, boshqa narsalarni jamoa oldida maqtamaydi. Mo'min kiyinish borasida yasanishga o'ch bo'lmaydi. Shuningdek, o'ta past darajada ham kiyinib yurmaydi. Xushbo'ylik ishlatishda haddidan ham oshmaydi. Mo'min hayotiy ehtiyojlari borasida o'zini o'zgalar oldida xor tutmaydi. Hech kimga zulm borasida ko'rsatma ham bermaydi. Mo'min molining oz yoki ko'pligini boshqalarga bildirmaydi. Mo'min kishilar huzuridagi viqorini qo'pollik, muloyimligi, zaiflik darajasiga yetishishiga ham yo'l qo'ymaydi. O'zidan past darajadagilar bilan hazillashmaydi. Chunki bu narsa mo'minning viqorini tushishiga sabab bo'ladi. Mo'min biror kishi bilan tortishib qolsa, viqor ila turadi. Jahlini chetga suradi, shoshilmaydi. Hujjatini yaxshilab o'ylab keyin gapiradi. Qo'lini siltashni ko'paytirmaydi. Orqasidagilarga o'g'irilib qaramaydi. Suhbat chog'ida suhbatdoshining yuziga qarab turadi. Mo'min jamoa orasida tizzalab o'tirmaydi. Har qanday holatda ohista yuradi, ohista gapiradi, ohista kuladi. Mo'min faqat xursandchiliklarda do'st bo'ladiganlardan ehtiyot bo'ladi. Chunki bunday kishilar dushmanlarning dushmaniga aylanadi. Mo'min kishilarning boyligi
insoniyligidan ustun emasligini amalda ko'rsatib beradi. Mo'min majlisga kirganda avvalo salom beradi. O'tirganlarning orasini yorib, yelkasini bosib o'tirmaydi. Qayerda bo'sh joy bo'lsa, o'sha yerda o'tiradi. Tavozili bo'ladi. O'tirayotib, o'ziga yaqin joyda o'tirganlarga alohida salomini izhor etadi. Mo'min ko'cha bo'yida o'tirmaydi. Agar o'tirishga muhtoj bo'lib qolsa, ko'zini tiyadi. Muhtojlarga yordam ko'rsatadi. Mo'min ulug' va sharafli kishilarning suhbatiga oshiqadi. Yomonlar ila suhbatdan o'zini tortadi. Sirlarni saqlaguvchi bo'ladi. So'zlarni o'rniga qarab, ehtiyot bo'lib gapiradi. Doimo hushyorlikni o'ziga lozim tutadi. Mo'min eshitgan gapiga sho'ng'ib ketmaydi. Kishilarning mish-mishlari uydirmalariga e'tibor ko'rsatmaydi. O'zining sha'niga nisbatan aytilgan noloyiq so'zlarni eshitmaslikka oladi. Balki eshitgach, o'sha ishni isloq qilishga kirishadi. Mo'min odam mazaqdan yiroq bo'ladi. Aqli rasoni mazaq qilsa, adovatga sabab bo'ladi. Esi pastni mazaq qilsa, u bilan teng bo'ladi. Shuni o'ylagan holda mo'min chiroyli munosabatda bo'ladi. Mo'min har qanday holatda muomalada o'zini haqiqiy mo'minligini ko'rsata biladi. Shuning uchun payg'ambar alayhisalom al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Haqiqiy mo'min musulmon uning tilidan qo'lidan o'zgalar azor ko'rmasa, salomat bo'lsalar haqiqiy musulmon deya ta'rif berdilar. Ana azizlar, bizni muomalamizdan, so'zimizdan o'zgalar azor chekmasa, biz bilan suhbat qilishga yana ham oshiqsa, demak bu haqiqiy mo'minlikni ko'rinishi bo'ladi. Donishmandlarimiz aytadilar, diling og'rib asabiylashishni istamasang, johil ablah kishilar bilan so'zga borishib o'tirmang. Aqli past, johil bir narsani boshlaydi. Haq bo'la turib, indamasdan past bo'lishga harakat qilish kerak. Har qanday holatda biz yaxshilarning suhbatiga oshiqishimiz kerak. Hadisi sharifda Rasul akram alayhissalom aytadilar, ikki yaxshi odam bilan o'tirish go'yoki mushga ambardek odamga ta'sir o'tkazadi. Yomon odam bilan birga bo'lish esa temirchining bosqoni kabi odamga noxushlikni keltirib chiqaradi. Mushka ambari bor kishidan xushbo'y hid taraladi. Sen uni sotib olmagan taqdiringda ham mushka ambar sotuvchini hech bo'lmasa uni foydasi mushka ambaridan bermagan taqdirida ham hididan bahramand bo'lasan dedilar. Temirchining bosqoni esa kiyimimizni kuydirib qo'ymasa-da uning hididan tabimiz xira bo'ladi. Yaxshi ulfat va misoli attor kabi. Attordan biror narsa olmasang-da undagi narsalarning hididan hech bo'lmasa-da bahraman bo'lib turasan deb Rasul akram alayhissalom marhamat qiladilar. Shunga monan Abu Ali ibn Sino aytadilar, inson har doim navqiron, bardam bo'lishi uchun boshqa odamlarni ranjitmasligi kerak. Dilini vayron qilmasligi lozim. Hamda o'zi doimiy tarzda tabassumli, xush tabiatli bo'lib yurishligi kerak dedilar. Kayfiyati cho'g' bo'lib yurgan odam charchamaydi, qarimaydi. Odamlarga kayfiyat bag'ishlaydi degan. Chunki birodaringa tabassum qilishing ham o'sha odamga qilgan sadaqating deganlar. Sarvarikon. Birgina shirin so'z al-kalimatu tayyiba sadaqa. Bitta shirin so'z ham bu ham sadaqot deb Rasul akram sallallohu alayhi va sallam marhamat qilganlar. Demak azizlar, biz muomala odobiga, tilimizdan bo'ladigan xatarlardan ehtiyot bo'lib,
muomalani chiroyli qilishligimiz mo'minligimizni eng chiroyli ko'rinish. Chunki inson shu til bilan iymon halqasiga kiradi. Til bilan kalimani aytib musulmon bo'ladi. Inson birgina shu til bilan kufr so'zni aytib dindan chiqadi. Jahannamning qariga uloqtiriladi. Shunday ekan Hazreti Abu Bakr bir kuni tillarini cho'zib turgandilar. Buni ko'rgan Hazreti Umar nima qilyapsiz deb so'rasalar, aytdilarki, meni oboradigan joyga oboradigan shu dedilar. Insonni haqiqatdan uni ichki dunyosini ta'minlab beradigan, Allohning huzurida maqomi martabasini ta'minlaydigan jihat uni birgina shu tili bo'ladi. Til bilan biz ibodat qilamiz. Biz til bilan Qur'on o'qiymiz. Allohga hamd va sano aytamiz. Va zabonimiz bilan. Shuning uchun Rasulullohning sahobalarining oralarida ko'zi ojizlari bo'lgan, lekin tili ojizlari bo'lmagan, gung sahobiy bo'lmagan. Ko'zi ojiz sahobiylar bo'lgan. Til zabon bo'lishligi bu juda katta Allohning marhamati bu. Til bilan bugun mamlakatlar bayram qilyapti. Bundan 3 asr, 4 asr oldin Qur'on kuchi bilan bir mamlakat ishg'ol qilinardi. Bugun qo'shin ham shart emas, Qur'on ham shart emas. Birgina mana shu aqida tilning kuchi bilan axborot xuruji bilan bugun mamlakatlar parokanda bo'lyapti. Shuning uchun azizlar, biz bolaligidan, farzandlarimizni go'dakligidan ularga muomala madaniyatini o'rgatishimiz kerak. Avvalambor ota-onani o'zi shirin zabonli bo'lib, farzandiga nisbatan Sarvari koinot aytadilar, "Ad-du'a 'alal balad yurisul faqr." Bolani haqqiga haqoratni chiqishi ota-ona tarafidan yurisul faqr, faqrlikni keltirib chiqaradi. Bola faqir bo'lib qolishiga, biri ikki bo'lmaydigan nochor, notavon, zaif bola bo'lishiga sabab bo'ladi. Hali ota-ona haqoratlasa, o'zini farzandini dunyoga keltirgan bolasini kelinlar yuzing qursin, o'lib ketgan, qurib ketgan deb so'kadi. Aytinglar qizlarga, kelinlarimizga, farzandini so'kmasin. Bola ulug'lanishi kerak. Abdulloh ibn Dinor askarlar safida shahar himoyasida turganlarida aytdilarki, ta'lamuna amalan afzala mimma nahnu fi. Bilasizlarmi? Bizni shu qiladigan ishimizdan ko'ra savobi ko'p ish borligini bilasizlarmi dedilar. Askarlar yelka qisishdi, yo'q deyishdi. Bu zot aytdilarki, bir odam kechasi uyg'onsa, farzandlarini egni ochilib qolibdi. Borib shafqat bilan bolasini ustini yopib qo'yganda Allohni beradigan ajri bizni bu qiladigan ishimizdan ko'ra yaxshiroq dedilar. Bolamizni egnini yopib qo'yganda shuncha ajr, shafqat ko'rsatganimizga, farzandimizni bitta haqqi, ota-onani bitta burchi farzandiga mehr ko'rsatish, shafqat ko'rsatish. Bola bu haqli bu narsaga. Bor, nari tur, suykalma deyish bu bolani haqqini poymol qilish bo'ladi. Sarvari koinot bir kuni imomatchiliklarida ketlarida katta bir jamoa sajdada juda uzoq qolib ketdilar. Sahobalar namoz tugagach, "Ya Rasululloh, afakana yuha ilayka fi solat?" Namozda sizga bir vahiy nozil bo'ldimi? Nega bunchalar uzoq sajdada qoldingiz deb so'rashganda Rasul akram alayhissalom, sajdadagi holimda ikki nabiram yelkamga minib olibdi dedilar. Hasan va Husayn. Shu ikki go'dakni o'yini buzilmasin, ko'ngli sinmasin deb toki yelkamdan o'ynab tushib ketguniga qadar boshimni ko'tarmay turdim dedilar. Ikki bola uchun qarang, Rasululloh katta bir jamoani namozini to'xtatib turdilar. Mana bolajonlik. Mana muomala. Mana farzandga bo'ladigan munosabat. Shuning uchun azizlar, biz har qanday holatda, vaholanki shu yerda ikki go'dak xato qildi,
xato qildi, Rasulullohni ibodatlariga, jamoani ibodatiga xalal berdi. Lekin sarvari koinot qanday muomala ko'rsatdilar? Qanday munosabatda bo'ldilar? Bolajonlik, bola parvarlik, chiroyli bir munosabatda bo'lish biz mu'minlarning eng go'zal fazli bo'ladi. Shuning uchun azizlar, muomala biz odamni tekshirib ko'rmasdan qay darajada insoniyligini nimadan bilamiz? Hazrati Umar aytadilar, ahabbukum ilayna, bizga eng mahbubingiz, ahsanukum isman ma lam narakum, ko'rmagan holimizda bizga eng mahbubingiz ismingiz, go'zalingiz. Fa iza ra'aynakum, biz sizni ko'rgach, ahsanukum axloqan, axloqingiz, go'zalingiz bizga mahbubingiz dedilar. Bitta suhbatda odam o'zining kimligini bildiradi. Nodonligini ham, aqlliligini ham, odobliligini ham, beadabligini ham. Farzandlarimiz ertaga katta bo'lib yurtga qo'shiladi. El yurtni orasida yuradi. Muomalani o'rgatiylik, shirin zabonli bo'lishga, axloqli bo'lishga, kim bo'lishidan qat'iy nazar, kishilarning hurmatini saqlashga albatta ota-ona buni ta'limini berish kerak bo'ladi. Kaykovuz o'g'illariga nasihat qilardilar. O'g'lim, elning oldida gapiradigan so'zingizni o'ylab gapiring. O'sha so'zingiz go'zal bo'lsin, odamlarga manzur bo'lsin. So'zni xalq qabul qilsin. Xaloyiq, sizning so'zingiz birla baran-baran darajaga erishganingiz, bizni sizga bergan tarbiyamizni odobimiz sizning muomalangizda ufurib tursin. So'zning martabasini kishi orqali bilmaydilar. Har qanday kishining ahvoli ana o'sha so'z ostida ko'rsatayotgan o'zini turishi, muomalasi bilan bilinadi. Farzandim, so'zning yuz va orqa tomoni bo'ladi. Ularni rioyasini qiling. So'zning yuzi hozir aytishingiz, so'zning orqasi undan keyin bo'ladigan holat. O'sha so'z qanday aks beradi? Salbiymi yoki ijobiymi? O'sha aytayotgan so'zimizni qiladigan muomalamizni hozirini ham, ketini ham o'ylagan holda kishilar bilan munosabatga kirishishimiz kerak. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, har kimning so'ziga e'tiborli bo'ling, diqqatli bo'ling. Qaysarlik birla odamlarning so'zini kesmang, o'ylamasdan so'zlamang, har bir so'zni o'ylab gapiring. Shunda aytgan so'zingizdan pushoymon bo'lmaysiz, o'g'lim. Har qanday odamdan har qanday so'zni eshitsan siqilmang. Rasul akram alayhissalom yoshi ulug' bir keksa ayolning so'zini tinglash uchun to'xtab turdilar-ku. So'z insonning ichki dunyosi va ota-onasining bergan adabining namunasidir, ifodasidir deb farzandlariga nasihat qilardilar. Demak azizlar, nabiralar, farzandlar davrasida kechki taomdan keyin o'tirganda ozgina suhbatlar bo'lish kerak. Farzand tarbiyasini, muomalani ota-onadan o'rganing. Ota-onani o'zi farzandlar davrasida qo'shnini g'ibat qilib o'tirsa, boshqalarni gapirib o'tirsa chaynab go'shini, buni ko'rgan farzandlar nima bo'ladi? Ertaga bular ham katta bo'lib ota-onasi kabi g'ibatchi bo'ladi. Tarbiya faqat til bilan, quloq orqali emas, balki farzand o'sha muomala odobini, tarbiyani, axloqni nazar orqali, ko'rmoq orqali ham oladi albatta. Mana shu narsalar bizni e'tiborimizdan chetda qolishligi kerak emas.